Og'zingizdan nox chiqdi kelsam, qora sedana bor-ku. Ana shuni bir kunlik doza bir osh qoshig'ini qiling. Chaynab-chaynab, uchga bo'lib chaynab-chaynab yeng. İçinizdagi parazit ham o'ladi. Osh qozon ichak faoliyatingiz ham yaxshi ishlaydi. Tushundingizmi? Boshqa narsalar ham bo'ladi. Mayiz yeyapman. Undan keyin agar parazitlar bo'lsa, gijjalar bo'lsa, yana bitta patiskaska. Hamma ichish mumkin, bezarar. Albin. Aslida apteka durusa qimmat. Nomini o'zgartirgan. Kattalar ikkitadan, yosh bolalar bittadan. Ovqatdan oldin. Hamma parazit to'kiladi.